Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan men, Lapis Lazurit. Men YouTube'dan ketmoqchiman. YouTube'dan ketmoqchiman. Agar YouTube'dan ketmayli desa, ketmasin desa, 10 ta подписчик qo'yaylik yoki buni 6 ta yoki 7 ta подписчик bilan men ketmay qoraman. Bolalar, iltimos, shuni 10 ta подписчик qilaylik yoki 7 ta подписчик qilaylik. Iltimos, bolalar, shu video chiqarmayotganim sababli ishlar bo'lib qolyapti. Shu o'qishlar bo'lib qolyapti. Ana shuning uchun hozir bekorchiman. Video chiqarib turaman. Har 2 kunda endi video chiqarib turaman. Iltimos. Ana shuni 7 ta qilaylik, har 2 kunda video chiqarishga va'da beraman. Iltimos sizlardan. Mana shuni 7 ta qilsak, har 2 kunda video chiqarishga harakat qilaman. Men o'zi YouTube'dan ketayotgandim. Men вообще to'planmayapti подписчик. Ana shuning uchun men ketyapman. Iltimos, bu подписка yig'ilmayotganiga men YouTube'dan ketyapman. Подписка si yo'q. Bu подписка yig'ilmayotganiga ketyapman men. Подписка to'liq bo'lmayapti. Подписка yig'ilmayapti. Men YouTube'dan ketaman. Agar подписка 7 ta bo'lsa, men videolarda tez-tez chiqarib turaman, ham YouTube'dan ketmay qolaman. Bo'lmasam hammaga xayr, sizlar bilan men Lapis Lazurit bo'ldim.